Saroy Media taqdim etadi. Dada, to'yim bo'lyapti. Shunga sizni taklif qilgani kelgandim. O'sha kuni yonimda bo'lsangiz juda ham baxtli bo'lardim. Albatta boraman. Rahmat. Qizim. Baxtli bo'l. Rahmat. Armon bo'ldi to'yda sizga ta'zim qilish, boshimizga tushdi endi sabr qilish. Qarang dada, dunyo ishi ajib emish. Armon bilan o'z o'yimga yetmoqdaman. Oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman. Mana qarang, hovlimizga odam to'ldi. Sizni qizingiz eng chiroyli kelin bo'ldi. Oq libosim do'stu dushman bari ko'rdi. Armon bilan o'z o'yimga yetmoqdaman. Oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman. Yori ketar bo'ldi, aytarlar yori yor, qiz uyidan ketar bo'ldi, aytarlar yori yor. Ochib duo qiling, baxtlar tilab peshonamdan o'pib qo'ying. Oq libosim yarashganin siz ham ko'ring. Armon bilan o'z o'yimga yetmoqdaman. Oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman. Sabr qilib ulg'aytirdi onam bizni. Sog'inardik farzand bo'lib, lekin sizni. Duo qilsa baxtli bo'lar ota qizini. Armon bilan o'z o'yimga yetmoqdaman. Oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman.
Qo'y qizim. Hech kim ajrashaman deb oila qurmaydi. Xo'p, Baxtli bo'l. rahmat. Assalomu alaykum. Men Azodani bu qo'shig'ini bir marta eshitganimda, bitta eshitganimda qo'shiq tugashi bilan shu g'oya tug'ildi menga va bittada shu ssenariyga to'xtaldik. Sababi bu ssenariyni bir ota sifatida yozdim. Hech kimga bunaqa og'riqli, dardli holatlar hech kimni hayotida duch kelmasligini xohlab qolardim. Assalomu alaykum avvalambor. Men esa bu qo'shiqni jamiyatda mana shu dard bilan yashab kelayotgan barcha qizlarni nomidan ijro etdim. Chunki bu dardni juda ham yaxshi tushunaman, juda yaxshi his qilaman. Mana shu klip olinishiga juda ham katta yordam bergan Xonsaroy kompaniyasiga, Xonsaroy mediaga juda ham kattakon rahmatimni bildirib qolaman. Sizga kattakon rahmatimni bildirib qolaman. Siz bilan ikkinchi marta ishlashimiz Xudo xohlasa eng yaxshi kliplarimizdan biri bo'ladi inshaalloh. Chunki bu dard bilan yashash juda ham og'ir va aynan kutgan insonni ham to'yga kelmasa bu juda ham og'ir. Biz esa klipni juda ham chiroyli yakunladik va bu narsa o'ylaymizki, juda ham ko'pchilik insonlarga yaxshigina saboq bo'lishini xohlardim. Lekin siz qilmang, shunday kunlar keladi. Hammaga rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sog'inasan